Чё-то men mana uni bosaychi, nima bo'ladi? Kimdir kelyapti? Aytdim, kimdir kelyapti deb. Opa, uxlang. Opa, uxlang, bo'ldi. Sizni mana shu yergacha ekan umringiz, uzr. Aytdim-ki, kimdir kelyapti deb. Men ko'zim snayperu. Ko'zim mana qimirlayapti mana. Seni ko'rmadi deb o'yladingmi, opa? Opa, sizni ko'rmayapman. Mang. Ya qiyshiq otdim, qiyshiq otdim, qiyshiq otdim, qiyshiq, uzr, uzr. Qiyshiq otdim. Ma! Ma dedim. Kelma! Men bilib qolaman-u, men bilib qolaman-u. Tugading-ku, opa. Mana ular maniken. Har bittasini tekshirib chiqishim kerak. Kimdir shunday pardani ochib "Assalom" desa, men tamomda, yuragim ketdi-da. 7-osmonga qarab tillasini ol. O, yana bitta. Mana yana bitta qimirlayapti. Qimirla, bilmaydi deb o'yladingizmi, opa? Bilmaydi deb. Mang. Voy, qiyshiq. Opa! Shema! Meni qo'limda qurol bor ekan, tamomsan degani. Mana ko'tima ko'tu. Ko'tima ko't. Uchinchini ham topdim, kasofatlar. Orqa dumbasidan yettamashchi. Men tayyor turibdi-da, u meni qo'rqitgani. Ma! Voy, to'g'ri yo'ldan chiq. Qiyshiq yo'llardan o'tmang, opa. O'tmang unaqa joylardan. Yolvorsiz ham sizga rahm yo'q. Sizga rahm shafqat yo'q. Bo'ldi, boshqa yo'qdir a. Qolganlar manekendir. Umid qilaman. Mana, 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 mana. Detektiv Sherlock Holmes o'z ishini boshladi. Bemalol yotibdi bitta opa uyquda. Uyqudagi malika. Dumbasdan bitta o'qiydi bu ham. Maneken ekan bu. Bu tirik emas ekan. Tirik bo'lganda o'lib ketardi hozir. Turar edi bu. Unaqa o'qdan keyin sakrab turar edi.